O'zbekiston Venesuela o'yini chinakamiga qiziqarli tarzda o'tdi va tafsil video davomida ma'lumot beramiz. Assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz Futbol Mira kanali. Yigitlar, videoga like tugmasini bosish orqali qilayotgan mehnatimizni baholab qo'ying. Agar kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, bizning navbatdagi dasturlarimizni ham o'tkazib yubormaysiz. O'zbekiston 10 kishi bo'lib qolgan Venesuela bilan durang o'ynadi. O'zbekiston milliy terma jamoasi xalqaro o'rtoqlik uchrashuvi doirasida Venesuela terma jamoasi bilan kuch sinashdi. Mazkur bellashuvda 1-1 hisobi qayd etildi. Dastlab 7-chi daqiqada Aleksandr Gonsales hisobni ochdi. 79-chi daqiqada Jasurbek Yaxshiboyev o'zi ishlagan penaltini ham aniq amalga oshirib, muvozanatni tikladi. Shuningdek, Masharipov 1-chi taym so'ngida penaltidan foydalana olmadi. Bundan tashqari o'yinning 67-chi daqiqasida Jan Fuentes qizil kartochka olib maydonni tark etdi. Bugungi yetkazib bermoqchi bo'lgan xabarlarimiz mashhurlardan iborat edi. Videomiz yoqgan bo'lsa like tugmasini bosib, qilayotgan mehnatimizni baholab qo'ying hamda kanalimizga obuna bo'lib qo'ysangiz, keyingi chiqaradigan dasturlarimiz ham o'tkazib yuboray ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Hamda kommentariyada ham o'z fikringizni qoldirishni unutmang. Keyingi dasturlarimizga qadar sog' bo'ling, salomat bo'ling.